Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida, shuningdek internetdagi sahifamizda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda O'zbekistonda matbuot bugun qanchalik erkin? Washington, Toshkent. Human Rights Watch Huquq tashkiloti eksperti bilan suhbat. Islohot davri sinovlari. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Bugun biz Washington yuragidamiz, giloslar qiyg'os gullagan bir go'shada. Buning o'z sababi bor. 1912-yilda Yaponiya, xususan poytaxt Tokio, Qo'shma Shtatlar poytaxti Washingtonga 3000 tub gilos ko'chati sovg'a qiladi. Tinchlik ramzi sifatida bitmas tuganmas tuhfa bo'lgan bu. Mana biz hozir bahramand bo'layotgan go'zallik, o'sha daraxtlar, ana shu ko'chatlarning bugungi avlodlari. Bu manzarani tomosha qilish uchun aprel oyining boshida bir hafta mobaynida Qo'shma Shtatlarda sayyohlar yanada ko'payadi. Yuzlab ming odam kelib ketadi. Washingtonga aslida turizmdan har yili katta daromad keladi, 6-7 million dollar atrofida, lekin aynan shu kunlarda tushadigan daromad aynan mana shu gilos gullari tufayli 150 million dollarga yaqin. Xullas, biz ham mana shu fursatdan foydalanib bu go'zallikdan bahramand bo'lish uchun shu yerga keldik. Qizig'i 2-3 kun ichida Washingtonda yana qor yog'ishi kutilmoqda. Bu degani bu gullardan yaqin orada nishon ham qolmasligi mumkin. Giloslar meva bermaydi. Aynan go'zallik, ko'kalamzorlashtirish uchun ekilgan daraxtlar bular. Endi esa e'tiboringizni O'zbekistondagi vaziyatga qaratmoqchimiz. Bilasiz, Prezident Shavkat Mirziyoyev ulkan o'zgarishlar va'da qilgan, mamlakatda islohotlar avjiga chiqayotgani haqida xabarlar olib turibmiz. Xo'sh, islohotlarni o'lchaydigan omil, ya'ni matbuot, jurnalistlar, axborot vositalari erkinligi bugun qay darajada? Mana shu savol bilan biz ayni damda O'zbekistonda bo'lib turgan huquqshunos, inson huquqlari bo'yicha Human Rights Watch tashkiloti eksperti Steve Sverlovga murojaat qildik. U bilan Skype orqali bog'landik. Yeah, you know, when we were thinking about what could be the subject of our first report since we've been back inside the country. Biz O'zbekistonga qaytib, bu yerdagi vaziyat bilan tanishar ekanmiz. Odamlarning hozirgi jarayonlar haqidagi fikrlarini o'rganar ekanmiz. Matbuot va so'z erkinligi, jurnalistlar faoliyati islohotlar davrida qanchalik o'zgarayotgani haqida hisobot chiqarishni mantiqan o'rinli deb topdik. Chunki matbuot erkinligi darajasi islohotlar ko'lami va samarasini belgilaydi. Bu strategik masala, chunki har qanday o'zgarish aslida matbuot erkinligidan boshlanadi. O'tgan noyabrda 22 jurnalist bilan gaplashdik. Rasmiy vositalar, mustaqil va norasmiy manbalarning vakillari, shuningdek BBC singari xorijiy tashkilotlarning muxbirlari. Ulardan Shavkat Mirziyoyev prezidentlikka kelgandan beri, ya'ni o'tgan 1,5 yil ichida nima o'zgargani haqida so'radik. President Shavkat Mirziyoyev. And what is that reality like? Qanday tasvirlashdi yangi reallikni? Tashqaridan qaraganda, masalan, bizning nazarimizda ayrim ijobiy o'zgarishlar ko'zga tashlanadi. Well, and of course America ovozi, you know, you guys are feeling this every day, and Navbahor, you are a major part of this whole process. Ha, Amerika ovozi materiallari davlat axborot vositalarida chiqib turgani katta o'zgarish. Navbahor, sizning ishingiz bu borada salmoqli. Azaldan qilib kelayotgan mehnatingiz tan olinayotganiga guvohmiz. Jurnalistlarning aytishicha ham o'tgan 1,5 yil ichida ijodiy erkinlik bobida sezilarli o'zgarishlar bo'ldi. Mavzu tanlash biroz erkinlashgan. Korrupsiya yoki paxta terimi haqida jiddiy materiallar chiqa boshladi. Masalan, yaqinda Samarqandda majburiy mehnatga chiqqan muallimani mashina urib halok bo'lgan
qilinayotgani haqida mahalliy matbuot xabar berdi. Voqea prezident Shavkat Mirziyoyev Samarqandga borayotgan paytda yuz bergan. Jurnalistlar bu voqelikni yoritgani katta e'tibor qozondi. Matbuotning bu qadar faolligi oldin kuzatilmagan. Bir jurnalistga hatto tahdid ham qilishgan. Bu jurnalist shikoyat qilgach, bosh prokuratura uni himoya qilishga tayyor ekanini bildirdi. Biroq tahlilnomamizning nomi aks ettirganidek O'zbekistonda matbuot oldida to'siqlar hali ham talay. Senzura, o'z-o'zini senzura qilish holatlari keng tarqalgan. Xavfsizlik organlari jurnalist ishini nazorat qiladi va ko'plab jurnalistlar ulardan hadiksirab o'z professional vazifasini bajara olmaydi. Bu og'ir reallik. I'm sure you have seen that Hadiksiraydi deyapsiz, hukumat tahlilnomangizga bilvosita javob berganini ko'rgandirsiz. Davlat matbuotida, onlayn nashrlarda O'zbekistonda senzura allaqachon bekor qilingan. Rasman bunday siyosat ancha yillardan beri yo'q degan mavzuda maqolalar chiqdi. Uchrashuvlarda rasmiylardan qanday munosabat eshityapsiz? Munosabat ochiq, xuddi o'tgan yilning avgustida bo'lganidek. Mulozimlardan to'g'ridan-to'g'ri javob olyapmiz. Ko'p hollarda fikrimiz bir joydan chiqmasa-da, fikr almashishimiz muhim. O'zbekiston matbuot va axborot agentligiga borganimizda mamlakatda senzura umuman yo'q deyishdi. Demak, senzura rasman yo'q, shundaymi? right? Well, at least in that part of the government, that was the response. But I think in other parts of the government, there was a more realistic answer, which was that yes. Ha, hukumatning bu idorasidan shunday javob oldik, lekin davlatning boshqa organlarida ancha realistik qarashadi. Ular ha bor, xavfsizlik organlari hali ham nazoratni ushlab turibdi deb ochiq tan olishadi. Jurnalistlarga bevosita va bilvosita bosim hamon kuchli. Bu borada katta o'zgarishlar qilish kerak. Control when you talk to them. I mean, this is very interesting that officials are actually telling you these things. So what? Bu bosim qanday ushlab turilganini tasvirlab berishdimi? Rasmiylar buni tan olayotgani qiziq. You have these ongoing prosecutions in Uzbekistan in relation to very vague and overbroad charges, sometimes for extremism. Eng katta qo'rqinch manbai hozirda sud ko'rib chiqayotgan ishlar, masalan, ayrim hollarda ekstremizm kabi mavhum ayblovlar, xususan biz o'rganib chiqqan ikki misol, jurnalist Bobomurod Abdullayev va bloger Hayot Nasriddinov. Ularning ikkalasi ham hukumatni ag'darishni rejalaganlikda ayblanmoqda. Bu asossiz ayblar aslida ular hukumatning g'ashiga tegadigan materiallar yozgani bilan bog'liq. Aybdor deb topilsa 20 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin ekan. Bu jurnalistlarning ishi boshqa jurnalistlarning faoliyatiga chuqur ta'sir qiladi, salbiy ta'sir. Nima haqda yoza oladi va olmaydi. Bu ishlar jurnalistlarni amaldorlar, xususan prezident haqida tanqidiy materiallar berishdan to'xtatadi. Siz o'zingiz ham qayd etib kelyapsiz. Jurnalistlar O'zbekistonda prezident tanqid qilgan masala va odamlarni tanqid qilmoqda xolos. Yeah, that's exactly right. Because when we talk to Uzbek journalists, they tell us that Mirziyoyev has sort of Xuddi shunday, shu borada jur'at bor xolos. O'zbekistonda jurnalistlar prezident Mirziyoyev gaplarini asos qilib olgandagina tanqidiy materiallar bera olmoqda. Ularning o'zlari bizga buni ochiq aytishmoqda. Siz ham eshitayotgandirsiz. Prezidentning tanqidiy chiqishlari ular uchun yashil chiroq. Bu jurnalistlar nazarida shuning o'zi O'zbekiston uchun katta o'zgarish hozircha. Bundan ortig'ini hozir kutish yaramaydi, mumkin emas deyshadi. Bundan ham o'tkir materiallarga jamiyat tayyor emas degan gaplarni ham eshitamiz. Bunga nima deysiz? expecting too much from the society at this point. How do you see that? I think it's a fair point to say that you can't reverse or do away with 27 years of repression in one year. 27 yillik repressiyadan keyingi vaziyatda balki yuqoridagi gaplarda qandaydir asos bordir. Tushunamiz, lekin ayrim o'zgarishlar uchun kutib o'tirish shart emas. Shunday qarorlar qilish mumkinki, ular matbuot va axborot erkinligi uchun hoziroq yo'lni kengroq ochishi mumkin. Masalan, mana biz hozir Skype orqali gaplashayotganimizdek, odamlar bu vositadan bemalol foydalana olsin. To'siqni olib tashlash mumkin. WhatsApp tizimini ham ochish kerak. Fergana News singari saytlar yoki bizning saytimiz bloklangan. Ozodlik ham bloklangan. Bu orada Toshkentda chet ellik jurnalistlar ko'paygan. Masalan, BBC o'zbek xizmatidan borishdi. Fergana News asoschisi va bosh muharriri Daniel Kislov ham bordi. Yana boshqa xorijiy jurnalistlar borganini bilamiz. Abdullayev va Nasriddinovlar ishini bemalol kuzata olayapsiz. Nimalarga guvohsiz? Against the regime. How is that going, and what are your main observations from this process?
Well, the trial has been, in a way, a cathartic experience. I think for Uzbek society, I've been noticing again on the topic of local media, kun uz, gazeta uz. Bu sud ishi menimcha butun O'zbekiston jamiyati uchun muhim bir sinov. Kun.uz, gazeta.uz va boshqa axborot manbalari nozik masalalar muhokama qilinayotgan bu ishni kuzatib, uni yoritayotgani, jarayonni kundalik ravishda xatlab borayotgani tahsinga sazovor. Ayblanuvchilarning gaplarini bemalol eshityapmiz. Yillar oldin biz bunday hollarga guvoh bo'lamiz deb xayolga keltirmagan edik. Ochiq sud, ochiq muhokama, qiynoqlar haqida ham ochiq gaplar. It's of course positive that this is so open, but I think the concerns about journalists being put away. Ha, bu ijobiy to'lqin, lekin bu jurnalistlarning 10-20 yilga qamalib ketish ehtimoli chuqur xavotir uyg'otadi. Agar shunday bo'lsa, bu orqaga qaytish, chekinish bo'ladi. Hukumat tanqidga chidamli ekanini ko'rsata olishi kerak. Qamash va ozod etish masalaning bir tarafi, lekin davlat qanchalik kuchli ekanini uning tanqidga, erkinlikka toqati belgilaydi. Bu o'ta muhim omil. Lekin hukumat mana 27 siyosiy mahbusni ozod etdik desachi. Matbuot erkinligini ta'minlash islohot dasturining ajralmas qismi. Vaqt bering, buni amalga oshiramiz desachi. Hozir tanqid emas, hamkorlik qilish kerak desachi. Hozircha shunga qodirmiz desachi. Har holda bunday gaplarni o'zingiz ham eshityapsiz. The conversation between our organization and the authorities has really matured. Eshityapmiz, hukumat va Human Rights Watch orasidagi muloqot ancha kengaygan va chuqurlashgan. Tanqidimizni eshitishyapti, fikr almashyapmiz, bir-birimizni tinglayapmiz. Ochiq tadbirlar o'tkazish, ularda tanqidiy materiallari bilan tanilgan faollar va jurnalistlar qatnashishi uchun sharoit zarurligi haqida gaplashyapmiz. Huquqbuzarlik, qonunbuzarlik hollari haqida erkin gaplashib olish uchun zamin yaratilishi kutilmoqda. Islohot degan narsa o'tmishni tahlil qilib, qilingan xatolardan o'rganish demakdir. Shu bois ham hozirgi muloqotimiz umid bag'ishlaydi. So how do you see the role of the Development Strategy Center? We know that you have held meetings. Taraqqiyot strategiyasi markazi rolini qanday ko'rasiz? Islohot dasturini targ'ib qilishda yetakchi organ bu. Ha, biz bu markaz bilan uchrashib turibmiz. Qonunchilikdagi o'zgarishlar, qiynoqlarga qarshi choralar, xavfsizlik xizmati faoliyati bilan bog'liq masalalar, hammasini ular bilan muhokama qilib turibmiz. Matbuot anjumanlari o'tkazib turish qanchalik ahamiyatli ekani haqida gaplashdik. Bu markaz konstruktiv rol o'ynamoqda. Biz Adliya vazirligiga ham muhim bir kuch sifatida qaraymiz. Bu vazirlik mustaqil tashkilotlarni ro'yxatga oladi. Imkoniyati cheklangan insonlarning huquqlarini himoya qiluvchi tashkilot yaqinda registratsiya qilindi. Buxoroda huquq faoli Shuhrat G'aniyevning tashkiloti ham ro'yxatdan o'tdi. Jurnalistlarga akkreditatsiya berish jarayoni, xorijiy axborot vositalarining O'zbekistonda ishlay olishi uchun zarur hujjatlarni olish jarayonini osonlashtirish va oydinlashtirish kerak. Siz singari jurnalistlar uchun eshik ochilishi kerak. Erkin matbuot hukumatning ishini qiyinlashtiradi, chunki uni savolga tutadi. Hokimiyatdagilar bunga tayyormi? Karimov davridagi adolatsizliklar haqida gapira oladimi? Mana shunday savollar va ehtimollar hukumatni cho'chitayotgandek. Lekin yana bir tarafi bor. Unga ko'ra tanqidni ko'tara olish kerak. Bunga o'rganish kerak. Ochiq muhokama foyda beradi. Jamiyat erkinlashmasa, u oldinga qadam tashlamaydi. Umid qilamizki, shu taraf, shu ovoz ustun keladi. O'zbekiston singari hukumatlarga nisbatan uyaltirish usulini qo'llashda davom etasizmi? Human Rights Watch huquqbuzar tuzumlarning qilmishini xalqaro maydonga olib chiqib, ularni sharmanda qilish yo'llari bilan tanilgan. Bilamizki, O'zbekiston hukumati bunga qarshi. Human Rights Watch endi bunday yo'ldan bormaydi. Biz bilan til topishib, islohotlar jarayonida bizni quvvatlaydi, holimizni tushunadi degan umid bor Toshkentda. Tavsiyalarni eshitamiz, ularga qarab ish tutishga harakat qilamiz. Human Rights Watch ham biz bilan murosa qilish kerak degan gaplarni eshityapmiz rasmiylardan. AQSh va Yevropa ittifoqi singari hamkorlarimizni bizga nisbatan bosim o'tkazishga undamasin deyishmoqda. Bunga nima deysiz? Well, as I said, I think in terms of the now perhaps 3 rounds, if not more, of government meetings that we've held on a high level since August, the contact between Human Rights Watch and the government has been, like I said, open and frank and Hukumat bilan muloqotimiz samimiy va shunday davom etadi degan umiddamiz. Ochiq va konstruktiv. Bizning ishimiz hukumatning ishi yaxshilanishi uchun xizmat qiladi. Rasmiylar buni tushunadi nazarimda.
qonunchilikdagi kamchiliklarni ko'rsatamiz, amaliyotni kuchaytirish uchun tavsiyalar beramiz. Siyosiy mahbuslar masalasida mana katta o'zgarishlar bo'ldi. Xalqaro hamkorlarga kelsak, G'arb, xususan banklar, masalan, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki O'zbekiston bilan islohotlar ko'lamini chuqur baholagan holda ishlasin deymiz. Hamkorlik juda muhim. Biz hamkorlik tarafdorimiz, lekin hamkorlikdan xalqqa foyda tegsin. Yuzaki baho bermasdan vaziyat sinchiklab o'rganilsin. Har bir dollar maqsadga muvofiq sarflansin. Tekshir va tasdiqla der edi Reagan. Inson huquqlari bobida konkret o'zgarishlar bo'lmasa, berilayotgan yordam uzoqqa bormaydi. Uyaltirish deganda shuni tushunamiz. Muammoni ko'tarib chiqamiz va adolat talab qilamiz. Uni ta'minlash uchun o'z maslahat va tavsiyalarimizni beramiz. And we've talked about this before. The deadline thing, right? I mean, many international watchers wonder if the Mirziyoyev administration. Vaqt muhim ekani hammaga ayon, muddat berish kerak deydiganlar ko'p. Mirziyoyev rahbariyati nimaga qodir ekanini sarhisob qila olish uchun muayyan muhlat zarurmi? Sizning tashkilotingiz bunga qanday qaraydi? Mirziyoyev boshqaruvi demokratik yo'ldami yoki avtoritar? Erkin va adolatli jamiyat qurmoqchimi yoki kuchli yakka hokimlik bo'ladimi? Aniq javobga ega bo'lish uchun qancha vaqt kerak degan bo'lar edingiz? Aniq xulosaga kelish uchun sabringiz qancha? That Mirziyoyev is not taking Uzbekistan onto a democratic path, but actually modernizing or strengthening the authoritarian system that he inherited. Well, yeah, I mean, your analysis is excellent of just how complicated this is. Of course, I don't have a deadline or a timeline in mind. I would be the first to say. Bu ajoyib tahliliy savolingizdan bir narsa ayon. Hozirgi jarayonlar o'ta murakkab. Biz hech qanday muhlat bermaymiz. Vaziyatni yaqindan kuzatishda davom etamiz. Hozirgacha qilingan o'zgarishlarni tan olamiz. Ijobiy qadamlar tashlandi, lekin bu progressga asoslanib, uning ko'lamini kengaytiraverish kerak. O'zbekiston o'z xalqaro majburiyatlarini ado etadigan, inson huquqlari e'zozlanadigan davlat bo'lmoqchi ekan, oldinga harakat qilaverishi kerak. Vaqt kerak, tushunamiz. Lekin ayrim qadamlar uchun iroda zarur xolos. O'tgan 13 yil ichida O'zbekistonga nisbatan yangragan keskin tanqidlarga javob berish mumkinligini oxirgi 1,5 yil isbotladi. Hukumatda bu tanqidlar asosli ekanini biladiganlar bo'lgan va ular hali ham bor. Azaldan berilgan tavsiyalar hozir amalga oshayotganidan xursandmiz. Ozod etilgan 26 siyosiy mahbus taqdiri buning yaqqol isboti. Yillardan beri ularni ozod eting deb kelar edik. Tizimma-tizim islohotlar vaqt oladi albatta. Biroq bugun va hoziroq qilinishi kerak bo'lgan ishlar va vazifalar bor. Qiynoqlarni bas qilish, siyosiy mahbuslarning hammasini ozod etish, senzurani olib tashlash, sog'liqni saqlash, adliya va huquq tizimi, infrastruktura va ta'lim sohasidagi o'zgarishlar uchun vaqt zarurligini yaxshi bilamiz. Toshkentda idora ochish qaroringizda hali ham qat'iymisiz? Bu borada nima yangilik bor? Adliya vazirligiga bog'liq bu masala. Andijon voqealaridan keyingi davrda aynan shu vazirlik ko'plab tashkilotlarning ishlashiga ruxsat bermay, biz kabi tashkilotlarga eshikni yopgan. Viza bilan kelib ketishdan tashqari, biz kabi xalqaro nohukumat tashkilotlar bu yerda bemalol ishlay olishimiz, zarur sharoitga ega bo'lishimiz zarur. 2010-yilda bizning idoramizni yopgan qaror bor, Oliy sud hukmi. Mana shu qaror bekor bo'lmaguncha idora ocha olmaymiz. Bu borada hozir muloqotdamiz. Siz faqat O'zbekistonni emas, qo'shni davlatlardagi vaziyatni ham o'rganasiz. O'zbekiston bilan qiyoslaganda matbuot erkinligi qay darajada hozir mintaqa bo'ylab? Sadly, the developments in Central Asia, apart from Uzbekistan, on press freedom have been abysmal, have been extremely depressing this year. Markaziy Osiyo bo'ylab afsuski vaziyat yomon, juda depressiv. Qirg'izistonda jurnalistlarni asossiz ravishda tanqidiy materialni haqorat deya tamg'alab sudlash hollari ko'paygan. Jurnalistlar vatanni tark etmoqda. Tojikistondan o'tgan 2 yil ichida 20 ga yaqin jurnalist chiqib ketdi. Qozog'istonda yozuvchilar uyushmasi rahbari sudlandi, soxta ayblar bilan. Turkmanistonga esa matbuot erkinligi degan tushuncha hamon yot. Eng yopiq jamiyatlardan biri. O'zbekiston ko'p jihatdan odamga umid beradi. Astalik bilan oldinga qadam tashlayotgani rost bo'lsin deymiz. Yaqinda jurnalist G'ayrat Mixliboyev ozodlikka chiqdi. 16 yildan beri panjara ortida edi.
Lekin hozirgi sud ishida Bobomurod Abdullayev va Hayot Nasriddinov qamalib ketsa, bu orqaga qarab tashlangan katta qadam bo'ladi. So'z, fikr va matbuot erkinligini hurmat qilishni, unga toqat qilishni o'rganishdan boshqa yo'l yo'q. Xalqaro qonunlar O'zbekiston bosh egaman deb so'z bergan majburiyatlar shuni talab qiladi. Washington yuragidamiz, giloslar qiyg'os gullagan bir go'shada eslatib o'taman, Toshkentdan inson huquqlari bo'yicha Human Rights Watch tashkiloti vakili Stiv Sverlov bilan dolzarb mavzular haqida qilgan muloqotimizni to'liq holda saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda istagan paytingizda tomosha qilishingiz mumkin. Amerika manzaralari dasturi esa davom etadi.